Jaki endi yomonini topib qo'ydi. Azamat urishtiradi. Azamatga qo'yib beramiz. Bitta xo'rozboz do'stimiz bor-da. Dakin boqadi. Полевой белый deyishadi, bu полный toza полевой белый. Bo'yinlari, qanotlari, usti mana. Yomon ekan. Aka, ajratib berasizmi? Bular endi Привозной da bular. Makoniga tez yugurib kelar ekan-da сразу. Ko'kraydi, kelishini qara. Makoni shu ekan. Hay, aka. Yaxshi Aka, dahshat mana ekan. bundan uchovidan qilib beraverasizmi? Qaysini, qaysini? Bu uchov pastda. Aha. Bormi cho'jalarda? Bor. Yo'q, to'g'ri. Fazan jo'ja bor keyin. Uyda boqma. Fazanda eplolmasa kerak. Fazanga qiynalsa kerak aka, boqqan. Monolarimiz Bu yerda mana ular qanaqa? Bu aka, bu yerda fazanlarimiz bor. Mana uni Bor. bulardan ham bor ekan. Bilan. 60 000 bir oyga. Yo'q, Shunday sayrayapti. bo'lib qo'yganda zo'r bo'ladi. U qolganlar qanaqa, u maydalar? Turishdi qil. Katta bo'ladi kerak. Deb ko'rdim. Ha, bitta bedana, keyin oddiy qora shahzoda. Ha, qora shahzodalarmi? Ichkari ayoli shunaqa. Ular индийский o'rdak shekilli, ana ular. Nima desak? Ana ular индийский. Aka, bitta o'lib topib. Turishdi qara, turing. Kaptardi. Mana ularga ham qiziqdim. Mana shular ham juda zo'r ekan. Birodar, lampochka qo'llalasam. Lampochka qo'yamiz, ha. Mana u ham chiroyli ekan. Mo'la сибирский mi aka? Bular Sebright aka. Xo'sh, Sebright jo'jalarimiz 40 000dan aka. Koreyskilarimiz ham 40 000dan aka. Do'qlilar. Kattalarni sotmasan. Kattalari mana bular sotiladi. O erkakmi uni? Qaysi bir? Ha, Mana ular erkak. Narsalar erkak yaltirab turgan. Nechta bor aka bu yerda? 30ta bo'lsa kerak. Ko'rinmagan. U pastda ekan-da. Ha, odam yotishadi ekan. Ancha pastda.